Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Oilaviy ishlab chiqarishga nima bor deganlarga biz bugun sizlarga bosib mana shu joy 15 ga navest tagi 15 ga 5 kuniga o'ldi deganda 1 million so'm foyda qiladigan joyga keldik. Asosiy mahsulot mana shu narsa. Metib pisok deydimi buni, xullas shag'al demaydi. 2 ta, 2 ta, 1 ta. Mana shu narsadan pul qilishni ko'rsatamiz. Foydagarligi 50 ga 50. Ya'ni 16 mingdan 20 ming so'mgacha kvadratiga bitiyapti, lekin sotilish narxi 45 mingdan 60 ming so'mgacha sotilyapti. Bu nima desalar? Uy binolar uchun mana shunaqa fasadni plitka, ya'ni g'ish 20 yilgacha turishiga akalarimiz kafolat beryapti. Reykalarga to'qib chiqariladi. Kerak bo'lganlarga g'ishi bor. Aynan shu biznesda mana shunaqa sharoitim bor meni deganlar uchun Gireta bir 5000 dolar bulan hoddu maşa abiyomda işte başla varsak buladı. Assalamu aleyküm. Bunlar sizlere zor yap. Her dönem bir abone sizlere ne ödedi bu etkipte? Her dönem bir fayda bir işe hareket kılalımız. Bunlar bu biznes kılışke pulu yoklar. Kelip maşa akada maşa ustaçılık, maşa iş durgayım kitseyem. Neyce olur? Vaha tarafta gülü var o. Nermenli pul kılak. Kvadratını kaç katır yapsınlar? Kvadratını halkı indi. 40 mingdan ham qo'yibmiz, 45 mingdan ham qo'yibmiz. Xullas, Oybek akamizning uyi bu. Karcherda yuvsa qanaqa bo'ladi deganlarga mana. Balo ham bo'lmaydi, suv oqib oqib tushib ketadi. Devorga o'tmaydi suv. Devorga o'tmaydi. Oqib ketaveradi. Yaltirlab ketaveradi. Oybek akani o'zlariga kelganmiz, mana shunaqa ishlar ishlab chiqariladi. Misol fohishxona bor, deroqda ativi bor. Bor, ketadi mana. Paulo yanında içeriz, az kremiz içeriz, gitti. Selamun aleyküm. Andijonlik, Oybek'imiz. O'tgan videolarını koyganmiz. Ana o'shandan beri ham ancha odam o'sha bu biznesni yo'lga qo'yib oldi. Bu biznesni barcha viloyatlarda o'sha yo'lga qo'ydi. Viloyatlardan tashqari mana qo'shni respublikalar. Ularni ham eshitib turgan edik. Yo'lga qo'yishdi. Hammasi o'rgatyapmiz qo'limizdan kelgancha. Hammasi baraka topdi. Hammasi xursand. Endi yangiliklar ustida ishlayapti. Izlanishlar davom etyapti. Endi bitta bu bilan qolmaydi. Yana bitta fasollar chiqardik. Ranglari mana misol. Ha, ranglar ham chiroylashib ketibdi aka. Mana bu g'ishlaringiz o'ta go'zal. Bu yangilik-a bu? Yangilik, masalan, hammasi rastvor, rangi o'chib ketmaydi, quyoshga chidamli. 20 yilga rangiga ham kafolat beramiz. Rangiga ham 20. Rangiga ham 20 yil. Hayr. Xullas, do'stlar, zo'r biznes da bu. Boshlagan odam borki, 10 kun, 10 kun, 20 kun, 1 oygacha zakaz talabisi bor. Yozdiryapti, yozyapti. Menga 100 kvadrat kerak desa, aka 15 kun, 20 kunda chiqadi deyapti. Chunki ish yaxshi, zakaz yaxshi. Tashqi fasadga odamlar pulni ayamayapti. Fasadga yana anaqa bizning hamkorlarimiz bor, ustalarimiz bor. Ustalarimiz mana boshqa viloyatlarga ham borib o'rnat berib kelishyapti. Ha, demak, g'ishi ham bor sizda, qolipi ham bor. Ha, qolip ishlab chiqarish tadbirkorlik qilaman deganlar uchun mana shu biznesni o'rgatamiz. Qoliplarini chiqarib beramiz. Nimalar ketadi, hamma yo'g'ini hisoblab chiqarib beramiz buni. Obuchenie bepul. Obuchenie bepul. Yotoq joylarimiz bor. Adenni kvartiralar bor, hamma yo'g'i sharoiti bor. Undan muammo yo'q. Uzoqdan kelib o'rganaman deganlarga yotar joy, yeb ichishdan ham xudo xolisa muammo yo'q. Ekranda raqam turib qo'ng'iroq qilasizlar. Obyektlarni ham birib ko'ramiz, mana shu ish o'tgan yilgi uy trendga chiqib ketdi, Oybek. O'sha yilga chiqib ketdi. Hozir ashindan beri shuni quyyapmiz, odamlarni uyma yaqyapti. Shu paytgacha mo qolipdan chiqarayotganini ham ko'rsatdi. Bitta ko'rsataylik, a. Xullas, qilaman, mana uni bitta ko'rsating, chiroyligini qaraydi. Bir xilda juda chiroyli. Ertala boshqacha ko'rinadi, abetda boshqacha ko'rinadi, kechqurun boshqacha ko'rinadi bular bor. Uyingiz xullas juda chiroyli tog'lanib turadi. Bormanglar, mana shu bolalar bitta ko'rsatib qo'yinglar. 14-15 yoshli bolalar. Bir bitta videoda aytsam to'g'ri ko'pchilik ma'qullagandi. Vodiyda maktabni bitirguncha, bitta ikkita hunarli bu bo'ladi bolalar. Bu bo'ladi. O'shuna qilish kerak. Xullas o'g'il bolani hunarga o'rgatish kerak. Bu nech kvadratgacha quyadi beyda? Bu yer 40 kvadrat. 40 kvadrat. Ana shuni men ko'chiring. Qani. Mana shu burchagini torsangiz. Hozir mana qadar. Ha, mana shu yerdan torsangiz bu skorat. Mana qat tosh turing bu yerga. Tortdi.
Şimdi ya, ahire geçer. Ha, buldu. Xullas bu kalıptı. Akele tomonidan 5 yıl kafolat veriladi. Lekin 10 yilgacha qo'yib chiqarsa bo'ladi bunda. G'ishtni sifatli chiqarish uchun bu qolipni ishlatish texnologiyasi ham bor-da, to'g'ri foydalanish kerak qolipdan. Paqir-puqir, shaqir-shuqur qilsangiz, rasos chiqib ketadi. Libo'y narsada shunaqa narsa bor. Mana, shoklarni ko'ringlar. Bu bir xil rangi. Hozir quringlar bu. Ha, bu seriyaga orqasi mana qora. Ha, hozir qurigani bor. Qorada qurigani. O, nima qurigani? Bitta ko'rsatdik. Xullas, gap bu biznesni yurishida ko'p omillarga bog'liq. Asosiylaridan biri mana shu sushilka. Sushilkani ham qurish tartibi bor. Ya'ni bo'yi necha qilish kerak, enini necha qilish kerak. O'shani hisobidan siz elektr energiyadan yutasiz va pul tarafdan ham ancha foyda bo'ladi. Qurisa xuddi mana shunaqa bo'lib qoladi. Ha, qurisa bu hozir yangi chiqqani. Tushunarli. Mana shu sushilkamiz 220 volt tok yetadi. 380 qo'yish shart emas. Buni razmerlargacha aytasiz, sushilkani qanday to'g'ri qurish? Sushilkani qurilishlarini o'rgatamiz. Imkon qadar mana shu issiqxona qilish kerak-da. Utepленный qilib, elektr energiya ozroq yaqib qo'yadi. Yozgi kunida odamlarda savol tug'iladi, o'zi qurimaydimi issiqda? Yo'q, issiqda o'zi qurimaydi, o'zini buni yopiladi-da, 1-2 soat, 3 soat kelsa ham elektr energiya yaqiladi. Yozgi kunda, qishda 5-6 soat ya. Buni noto'g'ri qurib qo'yib 12 soat bunu tok sarflab yoqib o'tirish kerak emas, buni to'g'ri qurib turib 4 soat 5 soatda pechkani o'chirish kerak tokdan ikkidan qurish uchun. Xullas endi obyektlarni ko'ramiz. Yana bir misol mana uni hop ko'rsatib ketay. Biz qo'shilish ananaqasida. Vo, baqa keng. Mana qa stikla valakno, fibra deydi. Fibra valakno. Buni qo'shib yoramizki, hali somonli loy bo'ladi-yu, suv o'yin. Shunga o'xshagan ichini zamok ushlab turadi, ushlab turadi. Jipslar var adal birbirine mahkamlashib ketadi. Shunaqa narsalar, bu ranglar bular mana. Bu ranglarni ham berasizlarmi? Ranglarni ham, ranglar hamma yerda bor, lekin rangni o'rgatamiz. Qancha qo'shadi? Bir xiligisi ko'p qo'shiladi, bir xiligisi ozgina qo'shiladi. Tushunarli. Eng asosiy o'y mana shu, mana ancha kastivasi yorilib ketishtirishini ham oldini. Oldini oladi bu. Mana xullas, hamma ishni o'ziga yarasha siri bo'lgandek, bu ishni ham sıra var, bu işte hakiki mutakassislerden organizasyonlarına maslahat veririz. Boy Beyken oğuz sergi kegemiz, maşına karıştılar işlemişlerlerdi. Mısır Fuaş Hoda var, der orada atı var. Boş yurt adı, maşı sağ. Paolo'nun yanında içkersiz, kremiz içkendi, gitti. Hani endi ofis ichkarisidan sizlarga bitta to'liq obzor qilib beramiz. Xudo xolasa, assalomu alaykum akalar, tuzaymisizlar, yaxshimisizlar? Oybek aka, chachim, tuzaymisiz aka? Xudo xolasa mana tadbirkorlarimizga ishlab chiqaraman deganlarga ham bir-biridan yangi yangiliklarimiz bor ekan. Hozir sizlarga aniqroq ma'lumot berib o'tamiz. Oybek aka charchamayapsizmi aka, tuzaymisiz? Tuzaymisizlar. G'ishlar haqida bir ma'lumot bersangiz. Birikda yangi g'ishlarga ko'zim tushib qoldi. Juda go'zal. Ha, fasadni plitka bo'yicha izlanyapmiz mana, yangiliklar chiqaryapmiz. Ranglarida, o'zida, fasonida, ko'rinishida. Mana bu chekadan olsak, bu katta-katta ko'rinishlar bo'lyaptiki, katta binolarga, katta bino. 4-5 qavatli. Ha, baland etajlarga ham uzoqdan qarasa yo'q bo'lib ketmaydi, ko'rinadi. Ha, buni yangiliklar chiqardik mana. Bular hammasi rastvorda, o'sha betonda ranglari rastvorga aralashgan. Quyoshga chidamli, ancha o'chib ketmaydi. Fason ko'rinishi ham chiroyli. Solqinda boshqacha ko'rinadi, quyoshda yana boshqacha ko'rinadi. Ko'rinish uslubi. Ettalab kechqurun rangi o'zgarib chiroyli. Bu yonboshdan qarasa yana boshqacha ko'rinadi. Bu ashyo eski o'zimizni silligi, bu hali xonadonlarga chiroy beradi. Har xil fasonda, nima rangda qo'yaramiz buni. Kelishlar chiroyli keladi hammasi zamoqi. Bu sokol bular. Sokol. Sokollar abzatin laklanadi. Besvetlilar. Ha, suv tesi ishtimomaydi. Loypoy tesi dog'ib qoladi beton. Agar laklamasa. Laklamasa. Laklagandan keyin buni hali mashina yuvganda yuvib tashlaydi bir karterda ham yuvsa oladi, latani pishib turib artib qo'yadi. Yana yangi bo'lib qolaradi bu. Sokollar. Sokolda ham har xil turlari bor. Dekorativni mana fasonlik, harsan toshga o'xshagan, silliq desa silliq. Diki kamin. Slanes bu endi toshga o'xshab turadi. Tosh qopdi. O'ta go'zal. Xullas kamerada qanchalik ko'rinyapti, lekin juda chiroyli turibdi. Mana bu g'ishi ham
Hakiki kış bu kaptı dostlar. Ha, bu güzel. Klinker. Yani mesela kuyul işleri özgeçe. Yani bunlar misal. Her kere rengini klinker. Hohlagan rangida quyib beramiz. Menga manaqa rang yoqadi desa, shu rangni qilib beramiz. Qora. Tushunarli do'stlar, mana. G'ish olaman deganlarga g'ishi bor. Biznesni boshlayman deganlarga qolib necha xil matritsa bor xudo xolsa? 10 xil. 10 xil. 10 xil ko'rinishda bor. Aha. 10 xil ko'rinishda qilib beramiz. Mana shunaqa biznes boshlayman deganlarga qanaqa maslahat beramiz aka? Biznes bunaqa biznes qilaman degan odam qilish kerak. Buni foydagaligi ham yaxshi, o'zini o'zi aprovdat qiladi. 50-50. Foydasi 50-50, ha. Bitta odam ishman ta'minlanadi keyin. Unaqa ko'p sarmoya ketmaydi. Endi eng qizig'i buni 224-ta uyda ham ishlayapti. O'sha katta stanovlar. Masalan, uyda ishlasa qo'shnisiga mushoyat bermaydi. Taraq turib, shovqin bo'lmaydi. O'zi ishlab qo'yaradi. Tushunarli. Xullas do'stlar, oilaviy ishlab chiqarish deymiz-ku. Xuddi o'sha narsa. Ota-bola, aka-uka uyda uzoq joyga bormasdan xonadonda o'zida ish qilsang bo'laveradi. 10 ga 5 navbat bo'lsa yetadi. 10 ga 5 navbat yetadi. Kichkina xona qilib qo'yadi, quritgani buni. Ha, o'zi quyib qo'yaveradi bu. Tushunarli. Xullas do'stlar, bu ancha-muncha ish. Men masalan hozir institut o'qigani ham yiliga palon pul kontrakt to'lab, to'r yillab kutilyapti-da. Azmay pul bilan boshlaysizlar, siraz foydadasizlar, xudo xolasa. Xudo xolasa. Zo'r ish, men ko'zim bilan ko'rib turibman, kuzatib yuribman, mana shu ishni boshlaganlarni hammasida ish zo'r. G'ish chiqarayotganlarni birortasal noligani eshitmadim. Chunki qurilishga bundan buyog'iga ayniqsa uyini tashqi fasadiga odamlar pulda ayamaydi. Hozirdan boshlab qo'ysang zo'r. Bu uzoq muddat turadi-da bu. Ha, uyog'i bor. Uzoq muddat turadi. Rekiga qotiriladi. Reki chirib ketmaydi. Orqasiga men suv o'tkazmayapti, hammasi zamog'i bor, mana bekitib ketyaptimi, suv yo'li bor, oqib tushib ketaveradi. Karcher dursa ham o'tmaydi devor. Karcher dursa ham o'tmaydi. Bu sinovdan o'tgan. Buni karcherda urib, shilangan, hamyo sepib, yechib ko'rganmizki, suv o'tmaydi. Shuning uchun biz 20 yil kafolat bera olamiz. Ventilyatsionniy plitka bu. Ha, orasida havo yemaydi. Havo aylanadi bunda. Havo aylanadi. Bu beton. Yillar mobayni, yillar o'tgan sari bu kuchini ko'rsatadi. Qatti uradi. Sement shunaqa narsa bu. Tosh bo'lib ketadi bu. Hurmatli do'stlar, o'tgan oyda bilyard o'ynadik eslangda bo'lsa. Xullas, Oybek akamizning uyi bu. Karcherda yuvsa qanaqa bo'ladi deganlarga mana. Balo ham bo'lmaydi, suv oqib oqib tushib ketadi. Devorga o'tmaydi suv. Devorga o'tmaydi. Oqib ketadi. Devorga o'tmaydi. Bu sokilni ham bitta uring, sokilga ma'nosiga. Bunga sarib o'tib yuboradi. Yaltirlab ketaveradi. Mana u changdagi qarabdi. Zo'r. Xullas, Oybek akamizga murojaat qilaverasizlar. Hurmatli do'stlar, mana shunday qilib reka to'qiladi, nolga o'ldiriladi. Usta akamiz unga shunday ish jarayoni. Aha. Mana bu. Kesib o'rgatamiz, xohlasa bejiholat mana. Tayyor. Tayyor. Endi ikkinchisi. Bular zamburga bular. Zambur, mana bir-birini taklarni yo'qlab, mana. Hop, mana. Endi ko'rishdi. Pastdan tepaga to'qilar ekan-da. Pastdan tepaga to'qiladi bu. Shunarli. Tayyor. Mana shunda ketaveradi. Ketaveradi, mana shunda ketaveradi, mana. Mana. Ha, qaraylar. Taklar yopilib, bir-biriga jindi. Hava kirish uchun jinis yanaqa qoladi mana. Zo'r gap aytaymiz sizlarga. Bo'ladi, jinji va zazor bo'ladi. U suv o'tmaydi. Lekin o'tmaydi-da. Suv o'tmaydi. Xullas, sizlarga zo'r gap. Har doim men obunachilarga nimadir deb o'tib ketaman. Har doim bir foyda berishga harakat qilamiz. Xullas, bu biznesni qilishga puli yo'qlar, kelib mana shu yerda mana shu ustachilik, mana shu ishni turgan ketsa ham bejiholat. Voha tarafdagilar bor, normalni pul qiladi. Kvadratini qancha qotiryapsizlar? Kvadratini har xil endi 40 mingdan ham qo'yyapmiz, 45 mingdan ham qo'yyapmiz. El qatori. Aha. Vodiyda yetarli bo'lib qoldi, Andijonda yetarli ustalari, lekin voha taraflarda kamroq. Kel mana shu yerga. Shunday o'rgatib qo'yarasiz. Shogird bo'lib yursa bo'ldi. Bemalol, bizga pul kerak emas. O'rgatamiz, chiroyli qilib 5-6 kun biz bilan yursa
به هیچالا دهانسه. یک گپی هکالله راضی باشه من. پول کرایی مسکه. اورگانی. اورگات پویامش بود. شو دهانسه علی منچه برده بونچه برده میمیز. کلده اورگانده بس خورسان بولامیز. پلانچی ده اورگاندم دیسی بس خورسان بولامیز. توپا توراکه. Ən əsləyə, xeyirli iş məşinə qədərlər. Qadımız, Kırgızstan bolamı, Qazaqstan bolamı, qızıqı, boramız, örgətləmiz şu. Zor. Məsələn, qoygan mehnətimizə pul versə boldu, biz örgət işə pul almayırmız. Allah razı olsun, əkə sizdə. Bərəkəsini versin. Zor, dostlar, ənə, üstəkəmiz künqüdə kiri yox, yaxşı insan əkəllər. İsminiz nə idi əkə? Rahımcan əkə bir. Acayip adam akıllı. Her şekilde gemtiden like basıp koyasılar. Sağ olasılar, aman olasılar. Mehneke iş kullar. Cüda olsan, çırı körünüş, çırı aylı, teyirlenişi cüdayım tezine. Bir pesle bir katar bu kol yaptı hocam.